Men qara, sen nima darsdan kech kelding? Darsing tugaganiga 2 soat bo'ldi, to'g'rimi? Sen necha soat kech qolding? Ha, kech kelgan bo'lsam, oy 4 soat kech keldim, nima qildi? Yo, sen jinni, voy. Voy, voy, oningga shunday gapiryap, voy. Adixon aka, adasiz qarayman bolangizga. Ha, onasi. Voy, 4 soat kech qoldim deydi. Menga gap qaytaryapti. Voy, qo'limda tuz yig'ilgan bo'lmasa, urib bo'qqini chiqarib tashlar, urib tashlaymi bolani? O'z otamisiz siz? Otamisiz? Boqing, uring, tarbiyalang bo'lmasa. Ularga ekanini qilmagan oqbadan bo'ladi. Turmak. Bolani ham shunday uradi ma dadasi. Bolakimi? Anday chirtsangizam aql kiradimi? Tentakmasmi dadasi? Urmang. Siz tug'ilmadingiz bila. Qiynalib tug'magansiz-da urasiz bila. Kech kelgan bo'lsam, oy 4 soat kech keldim. Nima qildi? Urmasa, bu iblos bola bo'lib ketdi. Uring, ey. Oyirib taylang. Og'ga ayog'ingizni tiqing dadasi. Adama, sizni yaxshi ko'raman. Adajon. Ey, to'xtang, turmang bola. Bolani ma'nosini bilasizmi o'zi? Bu ola. Ey, jaybal qilding, bari onasi. Zaybal qilgan bo'lsam, bu uyidan ketaman.